Assalomu alaykum, futbol muxlislari va futbolsevar do'stlar. O'zbekiston va dunyomizda ro'y berayotgan eng so'nggi va qiziqarli xabarlar bilan ushbu kanal o'z ishini boshlaydi. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun ushbu videoga layk bosishni unutmang. O'zbekiston futbol milliy terma jamoasi Urugvayga qarshi o'yinda ishtirok etish uchun Malayziyaga yetib keldi. Fabio Cannavaro mazkur bahsda ishtirok etadigan futbolchilar ro'yxatini e'lon qildi. Kuvaytga qarshi yig'inning birinchi qismida ishtirok etgan bir qator futbolchilarga dam berilib, yangi futbolchilar jalb etildi. Kuvayt bilan bahs uchun yig'inda chaqirilganlardan Farrux Sayfiyev, Odiljon Hamrabekov va Abbosbek Fayzullayevlar jarohat tufayli tarkibdan tushib qoldirilgan bo'lsa, ularning o'rniga yangi nomlardan Ruslan Jiyanov va Husayn Norchayevlar taklif etildi. Endi esa sizlarni asosiy tarkib bilan tanishtirib o'taman. Darvozabonlar: Abduvohid Ne'matov, Botirali Ergashev, Vladimir Nazarov. Himoyachilar: Rustam Ashurmatov, Sherzod Nasrullayev, Muhammad Qodir Hamraliyev, Hoji Akbar Alijonov, Alibek Davronov, Jahongir O'rozov, Umar Ishmurodov, Dilshod Saitov. Yarim himoyachilar: Akmal Mozgovoy, Abdurauf Bo'riyev, Azizjon G'aniyev, Hojimat Erkinov, Otabek Shukurov, Jamshid Iskandirov, Aziz Turg'unboyev, Oston O'runov, Ruslan Jiyanovlar. Hujumchilar esa Husayn Norchayev, Eldor Shomurodov va Igor Sergeyevlar.